Assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatuvchilari. Bugun biz Yangiariq mahalla fuqarolar yig'inida opsiyonkamizni boshladik. Sizlarga va'da qilganimizdek, katta ihson amalga oshirilmoqda. Shu ihsonni bir qator ko'rsatib borishga harakat qilamiz. O'tgan yilgi ihson, xudo xolasa, yana davom etmoqda. Katta ihsonlar amalga oshirilmoqda. Tadbirkor akamiz ihsonlarda davom etmoqdalar. Hali ham ilohim ishlarni rivoji ko'rinib bersin. Kirib kelayotgan Eid Ramazon ayyomi hammaga muboraklik, sabr toqat bersin. Ilohim hamma roza tutib, yaxshi niyatlarda, xudo xolasa, niyatlarga yetsin deb qolamiz. Unda bo'lsa biz ichkariga kirib, bir qator oshpazlardan syomka qilib, gaplashib, suhbat olib borishga harakat qilamiz. Bizni kuzatib borishda davom eting. Video yoqsa like, podpiska bosishni unutmanglar. Videoyimiz keng tarqalish uchun esa podelisa tugmasini ham bosib qo'yinglar. Podelisa tugmasini bosib, do'stlarga ulashib qo'yishni ham esdan chiqarmanglar. Ne bo'lsa biz oshpazlar oldiga yo'l olamiz. Ichkariga kirib bormoqdamiz. Ichkarida esa oshpazlar, xo'p, nima qilishyapti ekan? Guruch tozalashayotgan ekan. Shunday kirib boramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tushunasiz? Bo'ra aka, sog'lar yaxshimi? Charchamay, tushunmisizlar? Ishlayapsizlar. Bilyapsizlarmi? Tushunmisizlar? Rahmat, rahmat, tushunmisizlar? Xudo xolasa o'tgan yilga ihson boshlandimi deyman yana, xudo xolasa. Yaxshi, yaxshi. Ilohim. Ihsonlar sog' bo'lsin, ihsonlar qabul bo'lsin, ilohim. Mehnat qilganlarni, qatnashganlarni, xolis xizmat qilayotganlar hammalari sog' bo'lsin. İlahim, ilahim. İlahim. Hop, bu yıl Bahtiyar aka, oy. Qanchadan guruch damlaymiz? O'tgan yil adashmasam 30 kilodan damlangan edi. Ha, bu yil 40 kilo, 45 kilodan boshlaymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana bugun birinchi kun shu 45 kilo, ama Muhammadjon, 45 kilo qilib mo'ljallayapmiz. Endi ertaga shu 80-100 kilogacha olib chiqaveramiz. Ochdi, soat 3 ga pishiramiz, tayyor qilamiz, xudo xolasa. Saharlikka bo'ladi. Saharlikka bo'ladi. Şu ağız yap, bekleyişler şu bir yarım saat, bir saatten aşırı bak. Oldun tay yok, koyamız. Yaşşşş. Bu da halese. Bak bu rakamız ha? Bu Mehmetcan Kovu. Aynen öyle. Ustaz Oda bu kişi. Ustaz Oda la. Bunlar da rağbetlendiramız mı? Bak diyor ki, hoşla bilen, hoş kılış yaptık ya. Biz o zaman sürpriz kutluyorduk. Sürpriz mi bu? Sürpriz var. Bu da halese. Utgen ile Halige nima bo'ldi ki, povurlardi, palonchini oshi zo'r, o'zi oshdi hammasi zo'r bo'ldi. Yomon bo'lgan yo'q, o'tgan yil zo'r bo'ldi haqiqatan. Eng yaxshisini oxtarib topisholmay qoldi odamlar. Qaysi biriga baho berishdi. Endi shunga homiyimiz tomonidan bitta shu pluski ekran televizor qo'yilgan povurlar nimasiga eng qo'li shirin povur ga shu mukofot qilib beriladi endi. Eng qo'li shirin nominatsiyasi ostida shu nimasiga o'shanga sovg'a bor, priz bor. Bugun boshladik, xudo xolasa, endi xalqimiz duo qilib tursa, chiroyli bo'ladi. Yaxshi kunlarda, yaxshi holatlarda yakunlab olaylik Ramazon oylarini. Bizning mahallamiz uchun biz eshitgan borki, kelaveradi, xudo baraka berib, hammalarga oshimiz yetadi, xudo xolasa. Shahardan bo'ladimi, qo'shni qishloqlardan bo'ladimi, kelishaveradi. Navbatchi qismlar, mana posbonlarimiz, bular hammalarga yetadi. O'tgan yili o'zi 80 kilodan damladik, 70 kilo, 80 kilo damlayapmiz. Lekin bu 200 kiloni barakasini beryapti. Hammaga yetyapti. Juda chiroyli bo'lgan. Xudo xolasa, bilam yaxshi bo'ladi. Xush keldim. Xo'p, bu yoqda guruchlar ko'ryapman. Boshlanishiga bular qancha guruch kelgan? Hozir 1 tonna guruch keldi. Dohyolar keldi. 30 ta o'sha 5 litrlik dohyo kelgan. 2 tonna sabzi jo'natishdi homiyimiz. Buni endi xaladendiga qo'yib qo'ydik sabzilarni. Piyozlar, hammalar 1 tonna piyoz, 2 tonna shu 2 tonnaning atrofida bo'lsa kerak endi. Xaladendiga qo'yib qo'ydik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum aka. Qalaysiz? Yaxshi keldingizmi? Nemat aka, salomat. Ana rahmatlarga. Alloh fuvullarimizni, qo'llarini ehson qilayotganlarni, Alloh qilgan ehsonlarni qabuli dargoh qilsin. Fuvullarimizni qo'lini o'zi shirin qilib qo'ysin. Alloh akbar. Alloh akbar. Xush kelibsiz. Shu qo'yga. Mahallamizda mana shunaqa ehson qiladigan yigitlarimiz xudoga shukr ko'payib qoldi. Hammani ham shunaqa ehson qilishga qodir qilsin xudoyim. Bizda endi qishlog'imizdan uzoqroqda masjidimiz. Shu tarobi namozlariga aholilardan yosh kattalar bor, yoshlar bor, shu qiynalishayotganini ko'rib turib, shular o'zlari o'ylab turib
Bitti avtobüs taşkilde ili dişip kalıştı. Mesela soruşuldu, cüda yakışı boptu. Kliler, imkanetlerim bu sayıldısam. Bana bugünden avtobüs koyuştu. Mahallemizi, yaşları, köttelere avtobüsde mescide getişti. Anlaşmasam bepul avtobüs. Avtobüs bepul. Ballar sınıfdaşları hamile kılıp avtobüsü bir aylık pülünü hem tellep koyuştu. Kuda halası ular indi tohut yetişmedi. Eğer yani bunlar yetiş yaptı, avtobüsü adam sıkmayı köpeyip gitse, yine bitti koşağımız. İki tane bu. Yani köpeyip gitse, yine koşa uğramız digen niyetleri var. Allah niyetleri yetkisin hamalarını. Kursamız ulardan hem. İnsan kıladiyanlar köpeği yaptı. İlahim hamalarını kadır kısın. Şuna kadar. Başlar. Ha? Cizde etmeden bulardı. Yok. Ha ha. Ah ne olat da? Yakıyor. Oke. Zombi kör olayım o yuvarı bana. Şükret kalmasın diye sanki. Oğlum Ahmetcan. Mana xudo xolasa qadrli yurtdoshlar, O'zbekiston vaqti bilan soat millarimiz 3:10 bo'lyapti va saharlikka oshishimizni buzish boshlandi. Yana rahmat. Hali makan. Bora bu Mana qadrli yurtdoshlar, oshni olib qaytayotgan odamlardan bir qator suhbat olib borishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Charchamasizlar, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, o'zingiz ham suymisiz? Rahmat. Saharlikka mana tadbirkorimiz mana osh nimalarni tashkillabdilar. Ro'za-yu Ramazon oylarida mana oshlarni olib o'g'lim bilan qaytayapmiz. Rahmat biz tadbirkorimizga ham. Sog'-salomat bo'lsinlar. Mablag'lar bundan ham ziyoda bo'lsin. Rahmat sizga ham. Melerin oshpaz aka, Mahmudjon aka yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Charchamadingizmi aka? Yo'q, endi eldi xizmatidamiz. Charchashlar yo'q. Oshlar tarqatyapsiz. Rahmat. Menga odam ozroq bo'lyapti. Ozroq birinchi kun endi boshlanishi. Birinchi kun. Xudo xolasa ertadan. Xudo xolasa sizga tushib ketadi. Ko'pchilik hali bilgan ham yo'q. Bilgan ham yo'q, to'g'ri.
Ro'zayi Ramazonda mana bugün birinchi kuni saharlik oshlarni qilyapmiz. Ko'pchilik bexabar. Xudo xolasa. Opke, hamdan yana nima turibsan? Oshimizni kilolarni ko'paytiramiz. Shu Ramazon oyi tugaguncha saharlikka oshlar damlab qilib beramiz, xudo xolasa. Hurmatli o'rtoqlar, saharlikka bemalol tortinmasdan chiqilaveradi. Oshlarimiz 3:00 ga tayyor bo'ladi. Mana qadrli yurtdoshlar, sizlarga va'da qilingandek, saharlikka osh tarqatilayotgan jarayonni qisqacha qilib ko'rsatdim. Xo'p, saharlik uchun bemalol chiqib osh olib kirib ketishlaringiz mumkin. Sizlar bilan yangi Araq Mafaya kanali bo'ldi. Yangi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.